Karimaxon hoji onamizni omonatlarini topshirish uchun mana 20 ga yaqin yoshi ulug' inson, ulug' ayollar, onaxonlarimiz, otaxonlar yig'dik. Hozir omonatlarimizni beramiz. Duo qilib qo'yasizlar. Marhamat, 100 AQSh dollaridan qabul qilasizlar. Rahmat, kam bo'lmasin. Karimaxon hoji ona nomlaridan qabul qilasizlar. Rahmat. Yaxshi kunlaringizga ishlatinglar. Albatta Allohning mana shunday sinovli kunlarida, ro'zayu Ramazon kunlarida sizlarga Karimaxon hoji onamiz shularni taqdim qilishdi. Hamisha sog'-salomat bo'linglar. Marhamat, otaxon qabul qilasiz, Karimaxon hoji ona nomlaridan. Allohdan o'zi qabul qilsin. Allohumma topgan sayyarga barakat ota qilsin. Bo'lsa qabul qilsin, avaslar bukilib yursin. Shunaqa imonli hoji onalarimiz ko'paysin. Rahmat hoji onaga. Xudoga rahmat, Allohga rahmat, Alloh bo'lsin. Rahmat hojonaga, yuzga kirsinlar, bolalarini ortiq otlarini ko'rsinlar, boshqalarini baxti taqdi bo'lsin. Xudo ushga uzoq umr ber, bolalarini ozib olsin. Alloh hojonaga guvoh qiling endi o'zingiz. Yo'qotib qo'ymang. Hojonamizni kim edi? Karimov. Karimaxon hoji ona nomlaridan bu hayitli bo'ldi sizlar. Sog' bo'linglar. Otaxon onaxonlarimizni xursandchiligini ko'rish biz uchun baxt. Sizlarni mana shunday xursand qilgan avvalambor yaratganimiz prezidentimiz, qolaversa Karimaxon hoji onamiz. Hammalari sog' bo'lsin. Sizlarga uzoq onaxon yig'lab o'rgilar. Quvonch ko'z yoshlari albatta. Onaxon sog' bo'ling doim. Yo'llaring ahyor bo'lsin. Esa nima o'ynab kulib yetibanglar. Yigit pullar qo'llab. Alloh qo'llasin. Sog' bo'ling.